Mana ikkita yigit kelib, aytib beryapti. Shundan keyin tavbalarga sabab bo'lgan, o'g'lanishlarga sabab bo'lgan. Shu o'sha chetga chiqishi, Rossiyaga borishi, bir odam bilan, bir bola bilan, bir oy billa biznes bilan boraylik, bir oy billa bo'ldik, yurdik, turdik. Oxir bizdan so'radi o'sha bola. Iymonsiz kofir so'rab shu bolalarni. Sizlar musulmonmisizlar debdi. Biz ham musulmonmiz. Men nima qilsam bunday qildilaringni? Nima qilsam bunday qildilaringni? Ibilla ichdilaring, cho'chqa go'shi yedik. Anu prostitutkalarga bordik, fohishalarga, kunlik uxladik, turdik, turdik. Men bilan bir qilsam nimalar musulmonsizlar dedi. Ko'ryapsizlarmi yigitlar? Nimamiz musulmonmiz? Bugun do'ppi bilan namozdan boshqa nima qoldi, ayting-chi? Ayting, bugun nima qoldi?